Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar, aziz yurtdoshlar. Mana 14 ta molimiz hamma parodasidan bor, o'zimiz javdorisidan ham bor, rossiyskiy parodadan bor, sut yo'nalishida, semental, go'sht yo'nalishi, hamma yo'nalishda boqiladigan mollarimizdan bor. Ena bolasi, bo'g'ozi, qisiri hammasidan bor, xudo xolasi. Mollarimiz hammasi sotiladi. Narx-navolarini hamma yo'qni tanishtirib o'tamiz. Xudo xolasa ko'rib turibsizlar mana. Aziz obunachilar, kanalimizda yangilar bittadan like bosib, kanalimizni qo'llab-quvvatlashda davom etib tursizlar. Shu singari mollarni xudo xolasa chiroyli qilib chiqarishga harakat qilamiz. Kanalimizda yangilar, kanalimizga obuna bo'lasizlar. Videolarimiz yoqsa bittadan like, yoqmasa dislike bosib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilar, mana rossiyskiy parodalarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Cherez Qirg'iziston o'tgan. Bu mollarimiz bo'g'ozligida kirib kelgan. 6 oy, 7 oy bo'g'ozligida kirib kelgan. Hozir bu yoqqa kelib mana uje tuqqan mana. Bollarini hali 40 chiqmagan. Bollari mana bu yerda 4 ta bor mana rossiyskiy paroda 1 2 3 4 ta bor. To'rovi ham sotiladi. To'rovi bir partiya. To'rovini ham bolasi novvoz, to'rovini ham bolasi ikkinchi bolasi. Bollari hali 40 chiqmagan. 20 litrdan sutga xotirjam berilaveradi deyapti mana ko'rib turibsizlar. 20 litr sutga xotirjam berilaveradi mana. Mollar tuqqan, unaqa ozib ketmagan mana. 25 kun 30 kunlik bo'lib qolgan bollar hali ozib ketmagan, bu mollar o'zini sifatini yo'qotmagan. 20 litr sutga xotirjam berilaveradi deyapti mana. Novvoz bollari mana ko'rib turibsizlar. Mana aziz obunachilar. Narxlariga kelsak mana 30 milliondan kami bor deyilyapti mana. Narxi 30 milliondan kami bor. Mana uni orqasini qaranglar mana. Shikap bo'lib ketgan orqasi. To'rburchak bo'lib. Hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar mana telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqa olasizlar mana. Rossiyskiy paroda baqaman deganlarga qiziqqanlar mana to'rovini bitta qilib olsa mana yengil qilib beradi. Xudo xolasa. Ularni boqsanglar mana sutini soqsanglar bitta oilani bemalol boqaveradi. O'zini yemishiga ham yetadi yana qayta. Qaymoqlari ham, sutlari ham yog'li sutlagan. Qaymog'ini ham zo'r chiqadi qaymoq. 20 litr sut narmanni suti hozir o'zini bemalol boqadi. Bitta oilani ham boqadi, mana ko'rib turibsizlar. Quloqda mana sirg'alari ham bor. Sog'lomliklari hamma yo'q joyida, xo'raliklari joyida mana. Oxirida hech balo qolmagan. Aziz obunachilar, ko'rib turibsizlar. Bu yoqda mana o'zimiz javdarimonlardan ham bor. Hozir hammasini ko'rsatib o'taman. Navbatdagi molimiz mana Qirg'iziston shved. Ikkinchi bolasi 40 chiqmagan bolasini, bolasi novvoz. 15 litr sutga sinashga berilaveradi. Narxini 25 million kami bor deyishyapti. Ko'rib turibsizlar mana. Quloqda sirg'alari ham bor. Chuh. Bolasi ham mana suvaylari yo'q, chiroyli tug'ilgan mana. Ko'rib turibsizlar. Bu bo'ynidagi qashilgani uchun juni to'kilgan, qo'tirib o'tirmas, boshqa emas. Mana aziz obunachilar, bo'ylari biri 40 tepasida, biri 40 plusi bilan. Xo'p, bunimiz o'zimizni javdarimonlardan, o'zimiz mesni mollardan mana ko'rib turibsizlar. Sog'lomliklari joyida. Buni ham bolasi ikkinchisi. Xunajin ekan buni bolasi. Sutini 8 litr sut bor deyishyapti. 8 litr sutga berilaverar ekan mana. Sog'lomliklari hamma yo'q joyida, yuvoshliklari joyida mana. Tak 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 tak. Yuvoshliklari joyida mana. Yosh bolalar ham sog'oradi, aylanib o'tib yuvosh mollardan ekan. Narxi 18 million ekan, kami bor. Ko'rib turibsizlar mana. Bolasi 3-4 kunlik xunajin ekan. Bunimiz ham shvedka semental chatishgan ekan. Ikkinchi bolasi, bolasi 2 kunlik bo'ldimi? 2 kunlik. Bolasi 2 kunlik bo'ldi mana. 20 million kami bor ekan narxini. Sut qancha?
Sütü hali anığmaz eken, neçil etir sütü verişi anığmaz eken hali. Bolası hunacı ne bunu? Ne olas eken bolası? Bolası ne olas eken bana? Görtürsüler. Sağlamlıları hemen joy, hemen yoku joy edin bana. Bana iki günlü bolası bana ne olas eken görtürsüler. O süveyleri hem yokan daha olası zor kette bulalı. Bunumuz Rossiyskiy paroda. Yegizçi oldun yegiz tukkan eken. Üçüncü korunga boğaz neçe aylı? Künü kaldı uji. Şükürlerde bir hafta on gün uyabı yağda tukadı uji. Neçe litrge? 35-40 litrge beril orarken bana. Narhı kança? 40 milyon kambi orarken. Yegiz tukkan eken hali normalin korunu deyge. Bundan aldığınızı yegiz tukkan eken biyom ama konuları hem asılıp eken ama yegiz oluşan mümkün o kadar eleman. Arkaları hem parobkaları hem joya da çok kim olaken ama. Bakaman degenlerge maşnakalardan baksam ben akıda halısı. Tepeden hep yürsatıp böyle bana. O bunumuz simental. Simental kısır eken. Görtürsüler et başı hem yoku joya da bana. Bitta tukkan narxi qancha? Hop, simentalimiz 22 million kami bor ekan mana. Et boshi joyida qisir mollardan so'ragan akalarimizga mana. O'zingizlar mana suvni qo'yasizlarmi? Qo'ysinglar, qo'yib olasizlar qiziqqanlar mana. Sifatlari hamma yo'q, et boshi joyida ekan yemishlari. Hop, bunimiz galishni. Chop. Hush. Hush. Chop. Turgisi ham kelmayapti bu. Qonni ham rasa to'yibdi mana. Xo'ramonlardan mana ko'rib turibsizlar. Galishding. Hop, 8 oylik bo'g'oz ekan. Birinchisiga, 8 oylik bo'g'oz narxi 27 million. 27 million kami bor ekan mana. 8 oylik bo'g'oz ekan. Uji buni ham kutsanglar 2 oy kutasizlar, tug'ib beradi xudo xolasa. Birinchi tumsi ekan mana birinchisiga. Xo'p, bu yog'imiz o'zimiz jodari mollardan mana. Ularni ham narx-navosi bilan tanishtirib o'tamiz. U bo'yni qashilgani uchun junlari to'kilgan ekan, qotirib o'tirmas ekan. Oladiganlar, qiziqqanlar kelib ko'rib olaverasizlar. Bo'g'oza bu yami? Bu ham uji oyi kirib qolgan bo'g'oz, yaqin qolgan. 15 million kami bor ekan. Nechinchisiga bo'g'oz? 3-uchinchisiga bo'g'oz ekan mana. 3-uchinchisiga bo'g'oz. Et boshlari, sog'lomliklari, yuvoshliklari hamma yo'g'i joyida ekan mana. Uji yelinlari ham katta-katta bo'lib, soqqani ham qiynamaydi. Yaxshi ekan mana. Sifati ham zo'r. Xo'p, bunimiz ikkinchi qorin. İkinci qoringa bo'g'oz. Xudo xolasa buni ham oyga kirib qopti. Ko'rib turibsizlar, et boshlari joyida. Qora o'zimizni, javdari o'zimizni mesni mollardan mana. Sog'lomliklari hamma yo'q joyida. Narxi 13 million kami bor ekan narxini. 13 million kami bor deydilar. Bular bir oy necha bir oy qoldimi o'zi turishiga? Xullas buni oyga kirdi-da, to'g'rimi? Buni oy kiribdi mana. O'zimizni Qirg'izistonda shved mollarida. Oy kirgan ekan buni ham. Nechinchisiga bo'g'oz bu? 3-uchinchisiga bo'g'oz ekan. 3-uchinchisiga bo'g'oz oy kiribdi. 20 million kami bor deyilyapti mana. Bunisi 2-uchinchisiga bo'g'oz. Bu 8 oylik ekan-a bu. Bu 8 oylik. Bu ham 20 millionmi? Bu ham 20 million kami bor ekan mana. Qiziqqanlar bo'lsa telefon raqamlarini aytib o'tamiz. Kommentariyaga ham yozib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Manzilimiz Andijon viloyati Shahrixon tumani. Telefon raqami 97-163-00-77. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Qanday boqiladi? Yo'l yo'rig'ini ham bemalol so'rab
olib ketaverasizlar. Kelishib olsanglar dastavkasini ham qilib berarkan, ko'proq olsanglar arzonroq qilib berarkan. Olasanglar mana ena bolalaridan. Ko'rib turibsizlar mana. Kanalimizga obuna bo'lib, bitta-bittadan like bosib berasizlar.